Mana do'stlar, mana bugungi holatni ochiratdi sizlarga. Qanaqa qarayman, ko'rsatamiz ular do'stlar. Qaramoy video. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, obunachilar, e'tiborlar uchun kattakon rahmat. Xudo xolasa mana biz sizlarga aytadigan bo'lsak, yomon xunuk holat do'stlar. Bundan arang ketyapmiz namoz azingi chegarasidan. İnşallah bize kirdik bana Rusya teritoriyasiga. Bugün chislolamiz nechchi? Kimni xabari bor chislodan? 18. 18. 18-inchi chislo mana yurtdoshlar 15-inchi chisloga granitsiyaga chiqib ketgandim. 18-inchi chislo mana obratniga qaytayapman. Bugungi reyslarim bor edi, reyslar ham atmayman bo'lib ketdi. Xudo xolasa Moskvaga qaytayapmiz. Apalar bilan va akalar bilan inshaalloh. Ko'p yangiliklar bor, xudo xolasa sizlarga ilinamiz bu yangiliklarda. Nima bo'ldi, nima qo'ydi, hammasini aytishga harakat qilamiz do'stlar. Videolarimizni oxirigacha kuzatishlaringizni tavsiya qilib qolamiz. Holatlar haqida, yangiliklar haqida xabardor qo'yamizlar. Aviabilet, granitsa masalasi bo'yicha mana shu ekran tagidagi nomerlarga bemalol zo'ng'ib qurasizlar. Inshaalloh aloqagamiz. Qachonki aloqaga telefonni ko'tarolmay qolsak, xafa bo'lmaysizlar do'stlar. Borib dam olayotgan bo'lamiz yoki kelib turib dam olayotgan bo'lamiz. Mana bu ko'rib turganlaringizdek do'stlar. Ana bu yerga hali ham mashina turibdi favoritga. Inshaalloh sizlarga ko'rsatishga harakat qilamiz yana. Tekshiruv har doimgidek bo'lyapti yana. Remillatib qo'yamizlar. Vatandoshlar granitsa masalalari videolarimiz doim kuzatib yursalaringiz, holatlar haqida sizlarga yangiliklar aytib boramiz. Mana hozir sizlarga tramvay ko'rsatamiz mana. Aqa qanaqa to'lov bor, nima bo'lyapti degan savollarga mana bega mana shu videomiz javob bo'lib o'tib ketadi. Videolarimizni to'liq ko'ringiz do'stlar. E'tibor beringizlar, qanacha holatligini mana nechta mashina qator turib bergan. Mana o'ng qo'lga qaraysizlar, chap qo'lga qaraysizlar mana. Yana hammasi turibdi. Akalarimiz xizmatga. Hamma mashinani mana hammasi granitsa kirchiqda ketyapti mana shular do'stlar. Mana shularni mana hozir ishlab turib. Ishlayapti mana do'stlar, orqaga, favoritga bu. Bugungi holat. Yo'lga qayerga pul to'lov qilamiz deganlarda mana ko'rib qo'yapsizlar do'stlar. Qanaqa to'lov, kimga beramiz, nima uchun beramiz? Ba'zi bir negativchilar chiqib qolyapti. Mana sizlarga javob negativchilar. Kuzatishga davom etamiz, xudo xolasa video qilib, atchotlarda aytamiz inshaalloh sizlarga. Ketdik unda.